Ikkinchi darsdan yozma ravishida ham ozgina o'tamiz. Sizlarga kichkina yengilliklar bor, shunaqa yengilliklardan doskalar orqali ham o'tamiz. Ya'ni doskalarda ham ko'p sartaroshlar o'tishni bilmaydi. Bu unaqa o'tadigan doskalardagi darsliklarni ham o'tib beramiz qo'ldan kelgancha va yana buyog'iga har bir o'quvchilarimizda bo'lsin, yozib olish uchun ham ovozimizda boricha tushuntirib beramiz va MP3da yaxshi наушник da eshitadigan bo'lsak, agarda bizlarni mavzularimizga tushunmaydigan o'quvchi yoki shaxs, fuqarolar bo'ladigan bo'lsa, yaxshi наушник da chiqib eshitadigan bo'lsa, albatta, ovozimiz sal pastroq. Shuning uchun, lekin hamma mavzuni tushunamiz va bilamiz va shu eshitganimizdagi shu gruppalarimiz boshqa buyog'i endi namoz qurg'onlik ozgina ishlarimiz bo'lgani uchun sog'lig'imizda boshqada. Shuning uchun shaxs fuqarolarimizni, o'quvchilarimizdan o'z uzrimizni so'rab qolamiz. Agarda ozgina mavzularimizga tushunmay qolishsa, unda наушник lar yordamida, albatta, qiziq bo'lib, yonidagi do'stlaridan yoki boshqa do'stlarni qo'shib qo'shib ham наушник lar orqali o'rgansanglar ham bo'ladi. Sizlarga shunaqa qulay, удобный o'rgatib va hamda ota onalar oldida voyaga yetganingizda ham bemalol oila qura oladigan darajada olib chiqa olamiz deb 100% va'da beramiz. Va bu ishonchni ota onalar oldida yoqtirmaydigan klientlarga qaragandagi qaramasdan, balkimda o'sha unaqa klientlar ko'payganda kanikul qilib turamiz va yana kamayganda darsni davom ettiramiz. Albatta, hamma o'quvchilarimizda 48 varaqli daftar bilan, 96 varaqli daftar bo'lsa, albatta, yaxshi bo'ladi. Va boshlaganimiz 48 varaqli daftari birinchi betiga nima yozamiz? O'zimizni kundalik hayotimizdagi daftarimizni yozib qo'yamiz. Ya'ni birinchi kundalikni qanaqa yashab o'tdik, ikkinchi kundalikni qanaqa yashayapmiz va uchinchi kundalikni qanaqa yashayapmiz. Ya'ni uchta zamonga bo'lingani uchun shaxs, fuqarolar o'sha uch zamonidagi hammasini o'z o'z o'rniga qo'yib berishimiz uchun bizni o'qituvchilar o'sha sizlarni oldin kundalik hayotinglarni o'rganib turib, keyin olib o'tadigan bo'lsak, masalan, internetda ham shu o'rgatib, boshqa qilib, o'sha keyinchalik balkim bizdan keyin ham shunaqa o'zimizga o'xshab internetda yoki o'zini tanitib ishlaydigan o'quvchi, o'qituvchilarimizni ichimizda holat chiqib qolishi mumkin. Shuni hisobga olgan holda 48 varaqli daftar bilan 96 varaqli daftarga o'tadigan paytimizda 48 varaqli daftarni birinchi betiga, albatta, o'zimizni ismi, familiyamiz, ota onamiz kim bo'lgan va qayerda tug'ilganmiz va shaharmi yoki shahar emasmi, yozib qo'ysak, albatta, yaxshi bo'ladi. Va yana bitta narsani eslatib o'tyapmiz: birinchi betiga o'zimiz yoqtirgan xarakterdagi insonlarni yozib qo'ysak, albatta, yaxshi bo'ladi hamda tushunarli bo'ladi. Yoqtirgan insonlar xarakteri qanaqa? Ota onamizdan, oila a'zolarimizdan kimlarni yoqtiramiz va ularni qanaqa foydasi teggan va nega ulardan mamnun hayotda yashaymiz, mana shunaqa ma'nolarda yozib qo'ysak, albatta, 48 varaqlikda bo'lgan kundalik daftarimiz a'lo baholarga to'lib, undan keyin har qanaqa institut, universitetda ham imtihon, экзамен, imtihon, o'zbekchasiga imtihon topshiradigan bo'lsak, albatta, 4-5 baho yoki 5-10 ballni olib chiqib va yana o'sha o'zimiz o'ylagan ish faoliyatlarimizga boramiz. Hali ko'pchilik ko'rmagan qanaqa ish faoliyatlar bor. Biza ko'zimiz bilmay bilmay tushib qolgan ish faoliyatlarini nazarda tutmayapmiz. O'zi boshqacha ish faoliyatlari ham bor. Hali biz o'ylamagan ko'p orzu havaslar bor. Shuning uchun birinchi kundalikni tugatayotganimizda 48 varaqlikni sizlarga O'zbekistonimizni va'da beramiz. Qanaqa sartaroshxonalar bor, ko'rib, tomosha qilib, faqat bitta narsani va'da beramiz: orqamizdan o'yin qilmasdan, agarda fidoyi bo'ladigan bo'lsanglar, o'sha daftarimiz